Shu kunlarda Toshkentdagi qaysi benzin shoxobchasiga bormang, benzin yo'q. Hamma yoq o'chirib, ertalab kelsangiz, yarim soat, bir soatda tugab qolyapti, ulgurgan olyapti, ulgurmaganlar boshqa zapravkalarga o'chirtga turyapti. Benzin taqchillashgani sababini shoxobcha xodimlari bazadan benzin kam berilayotgani bilan izohlashmoqda. Bizlarda tugaganda. Ha, qachon bo'ladi? Ertalab bo'ladi, to'rlarga. Ertalab 4 da borish kerak ekanmi? Ha. Qachongacha tugab qolyapti? Soat nechida tugab qolyapti aka? Obetlarga tugayapti. Nimaga unday bo'lyapti aka? Ba'zidan kam berishyapti. Poytaxtdagi boshqa shoxobchalarda ham shu ahvol. Ozodlik muxbiri Toshkent vaqti bilan soat 2 gacha shahardagi 10 ga yaqin yonilg'i quyish shoxobchalarga sim qoqdi va bu shoxobchalarning deyarli hammasida tushgacha benzin sotib bo'linganini aniqladi. На базе нету, поэтому и на заправках нету. У вас есть бензин? Кончился уже. А до обеда? До обеда уже кончается. Почему так? Потому что мало дали. Одну машину все. Сезон уже, все началось. Какой сезон? Каждый год такое. Каждый год такое. По одной машине, по две дают, мало дают. Tugadi, bugun bitta mashinada benzin berishda sezon boshlanibdi-ku, har yili iyul oyi oxirlaridan shunaqa benzin tortilib qoladi-ku, deydi Toshkentning Sirg'ali tumanidagi avtomobil yonilg'i quyish shoxobchasi xodimi. O'zbekistonda so'nggi yillarda benzin taqchillashib qolishi odatiy holga aylanib bormoqda. Ozodlik muxbiri vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida O'zneftgaz va O'zbek neft mahsulot shirkatlariga murojaat qildi. O'zneftgaz shirkatining ozodlik bog'langan mulozimi Toshkentda benzin taqchilligi yuzaga kelganini qisman tasdiqladi. Nimaga mana zapravkalarda yana benzin tugab qolyapti? Ay, sotgandan keyin tugaydi. Endi oldinroq endi mashina ko'p. O'z ko'rib turibsiz, yiliga men har oyda falon minta 30 mintadan mashina chiqyapti. Yiliga 500,000 yaqin mashina ko'payapti. Shaharda anaqa hammasi endi benzin o'rgandan keyin tugaydi-da endi bor narsa. Bu o'lchovli narsa yo'q. To'g'ri, endi qachongacha bo'ladi bu endi? Qachongacha? Bo'l. Bittasi bo'lmasa boshqasida bor. Ertaga 4 da kelinglar, ulgursangiz olasizlar, bo'lmasa abetgacha tugab qo'y. Endi yo'q, endi gapiraveradi. Toshkent eng zo'r joy. Toshkentda endi viloyatdagilar bir narsa desa tushunishimiz mumkin. Lekin Toshkentda har qadamimiz zapravka bo'lsa. Nimaga avgust oyida bo'ladi bu endi? Mana shu paytlarda bo'ladi shunaqa? Endi shu odamlarni ham o'zini ozgina vohmasi borda. Shu har yili shunaqa bo'lmasa bu benzinni yonilg'ini kelishida muammo yo'q, har doimgiday berib turiladi har doim. Lekin qanaqadir bir odamlarni ichida vohma bormi? Mana shu paytda bo'ladi-da har yili. Har yili shunaqa o'zimiz ham hozir hamma zapravkaga odamlar chiqarilgan. Ammo undan keyin tashqariga olib ketish ham ko'pdi. Hozirda Toshkentda AI80 markali benzinning davlat belgilagan narxi 2070 so'mdir. Viloyatlarda esa benzin uchun 3000 so'm atrofida tijoriy narxlar belgilangan. Poytaxt va viloyatlardagi benzin narxlaridagi bunday farq esa o'z-o'zidan benzin chayqovchiligini avj oldirmoqda. Bu yerda mana shu Toshkentdan Qoraqalpoqqacha boradida, u yodigilar kommersiyaki mana 3000lik hammasida bor. Sota olmaydi, chunki Toshkentdan olib borib 2700'dan 2500'dan sotadi. Shunga o'rgangan taksichilar bor, mana qitirichilik qilayotganlar bor. Ularning hammasini ushlamaysan endi. Deydi O'zbek neftigaz shirkati mulozimi. O'zbekistonda benzin yetishmovchiligi paxta mavsumi boshlanishi bilan har yili kuzatiladi. Ayrim kuzatuvchilar benzin va dizel yonilg'ilari hosilni yig'ib terib olishga safarbar etilishi natijasida shunday taqchillik yuzaga kelishini aytishadi.